Buyuk qomusiy olim Abu Rayhon Muhammad ibn Ahmad al-Biruniy 160'tan ortiq asar yozgan. Uning so'nggi asari Kitob as-Saydana fi Tib, ya'ni tibbiyotda farmakognoziya kitobi deb nomlanadi. Bu asar tibbiyotning quroli sanalmish dori-darmon tayyorlanuvchi vositalar haqidagi ma'lumotlar yig'indisidir. Aniqroq aytganda, Biruniy Saydana asarida nabotot, hayvonot, madan va ulardan olinadigan taxminan 4500 ta dorivor vosita haqida ma'lumot berib, ularning arabcha, suryoniy, sug'diycha, forscha, xorazmcha, turkcha va boshqa tillardagi nomlarini keltirish bilan birga, o'sha davr dorishunoslik atamashunosligiga katta hissa qo'shgan. Abu Rayhon Muhammad ibn Ahmad al-Biruniy haqiqatan ham 9-12 asrdagi musulmon madaniyatining rivojlanish davri, ya'ni musulmon renessansi davrining yorqin yulduzlaridan biri hisoblanadi. U o'z davrining ensiklopedik olimi edi va o'sha davrda mavjud bo'lgan fanlarning qariyb barchasi bilan shug'ullangan va ularga bag'ishlab asarlar yozgan. Bibliografik manbalarni va Biruniy o'zi yozib qoldirgan asarlari ro'yxatiga qaraganda, Biruniy 150 ga yaqin asar yozgan. Lekin ularning asosiy qismi astronomiya, matematika, geografiya, geodeziya masalalariga bag'ishlangan. Lekin shunga qaramasdan, u tabiiy fanlarga ham nihoyatda qiziqqan. Tabiatshunoslikka qiziqqan, turli mamlakatlardagi hayvonlar, o'simliklarni qayerda bo'lsa, o'sha yerdagi jonivorlarni, nabotat dunyosini kuzatgan va mana shu kuzatishlarining natijasi o'laroq hayotini so'nggi davrlarida, ya'ni o'sha Sulton Mahmudning nabirasi Sulton Ma'dud davrida G'aznada bu 1041-1048 yillar oralig'i bo'ladi. Shu davrda ikkita asar yozadi. Tabiiy fanlar bo'yicha. Bulardan bittasi Kitob al-Javohir fil ma'rifat al-Javohir, ya'ni mineralogiya deb ataladigan kitob. Bu metallar bilan madanlarga bag'ishlangan va undan keyin umrining so'nggi yillarida Kitob as-Saydana fi Tib, ya'ni tabobatda dorishunoslik nomli katta fundamental asarni yaratadi. Afsuski, Kitob as-Saydanani Biruniy o'zi tugata olmaydi va u Biruniyni qoralamasida qolib ketadi va uni keyinchalik Biruniyni yaqin o'sha umrini so'nggi yillarida unga mana shu kitobni yozishda, unga material to'plashda, o'simliklarni keltirishda yordam bergan shogirdi Abu Hamid Naqshai uni tugatadi va bir kitob holiga keltiradi. O'z vaqtida Saydana dorishunoslik tarixi bo'yicha yozilgan eng qimmatbaho manba hisoblangan. Bu asar Abu Ali ibn Sinoning tib qonunlaridan keskin farq qiladi. Ibn Sino dorivor vositalarining tarkibini, xususiyatlarini hamda kasallikka ta'sirini, shuningdek dori tayyorlash usullarini aniq yozgan. Biruniy esa o'z asarida ana shunday dorivor vositalarining turli tillardagi muqobillari, hatto ayrim shevalardagi nomlarini ham keltirib o'tgan. Chunki o'sha vaqtlarda birgina dorining turli nomlari bor va bitta atama turli dorilarni anglatar edi. Nima uchun dorilarni turli tillardagi nomlarini bilish zarurati haqida u bir misol keltirib aytadi. Aytadiki, Xorazm amirlaridan biri betob bo'lib qoladi va uni davolash uchun Nishopurdan bir dorini retseptini olib keladilar. Tabiblar yig'ilib, uni tanishib chiqishgandan keyin o'sha yerdagi bitta dorini nomi ularga notanish ko'rinadi. Va shu tabiblarning orasidan bittasi mana shu dori menda bor deb aytadi. Va ulardan shu dorini 15 dirhamiga 500 sof kumush tanga so'raydi. Pulini to'lashgandan keyin u gulsafsari ildizini chiqarib beradi. Tabiblar uni koyib, axir biz buni bilamiz-ku, shunga shuncha pul oldingmi deyishganda aytadiki, siz jismini emas, ismini bilmagan narsani sotib oldingiz deydi. Shuning uchun ham tabiblar uchun u qaysi mamlakatda bo'lishdan qat'iy nazar, dorilarni boshqa tillardagi nomlarini bilish amaliyot uchun ham muhimligini ta'kidlab o'tadi Biruniy. Saydana kirish so'zi va 5 bobni o'z ichiga olgan kattagina muqaddima hamda dorishunoslik qismidan iborat.
Muqaddimada dorilarning oddiy va murakkabga bo'linishi, dorilarning turli tillardagi nomlarini bilishning ilmiy va amaliy ahamiyati haqida yozadi. Muqaddima qismini o'zi ham 5 bobdan iborat bo'lib, bularda Beruniy turli masalalar bo'yicha fikr yuritadi. Xususan, masalan, saydana so'ziga izoh beradi. Fors va arab tillarini xususiyatlari haqida gapiradi. Dorilarni nomlarini bilish qanchalik muhimligi, turli tillarda nomlanishini bilish qanchalik muhimligi haqida gapiradi. Va dorilarning badallari, ya'ni bir dorini boshqasi bilan almashtirish qanchalik muhimligi tabobat uchun muhimligi haqidagi masalalar mana shu muqaddima qismida yoritilgan. Endi masalan Beruniyni bu kitobni yozishdan maqsadi nima degan savol tug'iladi. Gap shundaki, Beruniy yoshligidan o'simliklarga nihoyatda qiziqqan va o'zini yozishi bo'yicha mana shu saydananing kirish qismida ham yozadi shuni muqaddimasida. U yashagan davrida Xorazmda yoshlik paytida bir Yunon bilan tanishadi, dorishunos bilan. Va mana shu Yunonni oldiga kelib o'simliklarni ko'rsatib, ularni Yunon tilida qanday nomlanishini nomini so'rab yozib yuradi. Va mana shu ishini u umri davomida davom ettiradi. Ya'ni qayerda bo'lmasin, u Eronda bo'ladimi, Xorasonda bo'ladimi, yoki Hindistonda bo'ladimi, qayerda bo'lishdan qat'i nazar, o'sha yerdagi etilik madanlar, o'simliklar, hayvon organizm va ularning mahsulotlarini o'sha til, o'sha joydagi til va lahjalarda qanday atalishini yig'ib yuradi. Va natijada saydanani bu asosan bir haligi sharhlangan katta ko'p tilli lug'at sifatida bizga taqdim etadi. Endi nima uchun kitob saydana deb ataladi? Bu so'zga Beruniyning o'zi shunday izoh beradi. Fors, hind va turkiy tillarda ch harfi bor deydi. Bu ch harfi arab tiliga s bo'lib o'tgan deydi. Va hind tilidagi chandana, ya'ni sandal so'zi arab tiliga saydana bo'lib o'tadi deydi. A chandanoni so'zi bu dorishunos degani. Va mana shu chandanoni so'zi arab tiliga saydanoni bo'lib o'tadi. Demak, mana shu dorilarga bag'ishlangan kitob shuning uchun ham kitob as-saydana fitib deb ataladi. Saydanada 880 ta o'simlik, 107 ta madaniy moddalar, hayvon mahsulotlari va a'zolari hamda 30 ta murakkab tarkibli dorilar jamlangan. Maqolalarda geografik, tabiatshunoslikka oid va boshqa ma'lumotlar ko'p bo'lib, ularning aksariyat qismini Beruniyning shaxsiy kuzatishlari va mulohazalari tashkil etadi. Dorishunoslik qismidagi dorilarni oladigan bo'lsak, u ularni asosan o'sha arab alifbosidagi 29 ta harf bo'lsa, mana shu harflar bo'yicha guruhlab bergan. Ya'ni o'sha alif, bo, to va boshqa hokazo harflar, to yoygacha bo'lgan harflarga mana shu harflardan arab tilida nomi boshlanadigan so'zlarni tartib bilan keltiradi. Va har bitta maqola o'tdi, endi hajmi har xil. Misol uchun u yoki bu doriga bag'ishlangan maqolani oladigan bo'lsak, hajm jihatdan ular farq qiladi. Ba'zilari 2-3 betni tashkil qiladi. Ba'zilari esa bir abzatsinigina tashkil qiladi. Bunga etilik o'sha saydanani Beruniy tomonidan tugallanmay qoldirgani faqatgina shu sabab emas, balkim u yoki bu dorini mashhurlik darajasi ham bo'lishi mumkin. Har bitta o'sha maqola paragrafi tuzilishiga keladigan bo'lsak, strukturasiga. O'sha maqolani boshida sarlavhada shu dorini arabcha o'sha paytda qo'llanilayotgan arabcha nomi beriladi. Undan keyin matn ichida uni o'sha birinchi navbatda Yunon tilidagi, keyin fors tilidagi nomlanishi, hind tili, suryon tili, aytaylik ba'zilarini turkiy tilda ham nomlangan so'zlar ham bor. Undan tashqari mana sijistoniy deydi, zobuli til deydi, ya'ni lahjalardagi nomlarini ham hammasini keltirib o'tadi. Undan keyin dorini o'sha tashqi ko'rinishi, masalan, o'simlik bo'lsa, shuni tashqi ko'rinishiga o'tadi. Uni tasvirlaydi. Qanaqa o'sadi, shoxlari qanday, ildizi qanday, barglari, gulbarglari qanday shaklga ega. Mana shularni batafsil tafsilotini beradi. Undan keyin ularni
uchrash joylari haqida, ya'ni geografik tarqalishi, lokalizatsiyasi haqida ham ancha ma'lumotlarni topishimiz mumkin. Undan keyin bu dorilarning yaxshi yomon sifatlari. Masalan, bitta dori etilik o'simlikni bir necha xillari uchraydigan bo'lsa, shularning ichida eng afzallari, eng yaxshisi qaysi? Mana shu haqida ham ma'lumot beradi. Va maqolani so'ngida mana shu dorini etilik amaliyotda qaysi dori bilan yoki dorilar bilan almashtirish mumkin? Ya'ni ularni badallari haqida ham batafsil ma'lumotlarni keltiradi. Abu Rayhon Beruniy o'zidan oldin yashab o'tgan tabiblar, hakimlar va dorishunos olimlar, tabiatshunoslardan 250 nafarning asarlaridan foydalangan. U dorivor moddalarni izohlar ekan, bu moddalarning shifobaxshlik xususiyatlarini ham ochib berishga intilgan. Havorang gulli ayiqtovon o'simligi bavosilga davo bo'ladi. Qizil gullar esa bavosilni kuchaytiradi deb yozadi u o'z asarida. Albatta, saydanada bunday dorivor o'simliklarning shifobaxshlik xususiyatlari haqida ko'plab ma'lumotlar keltirilgan. Umumiy hisobda olib qaraladigan bo'lsa, sanalsa, saydanada 4500 ta atama keltirilgan. Endi bularni Beruniy qatdan yig'gan degan savol. Beruniy bularni o'sha antik davrdan boshlab, ya'ni etelik o'sha Gippokrat, Galenlar yashagan davrdan to o'zini davrigacha bo'lgan vaqt oralig'ida, ya'ni 1500 yillik vaqt oralig'ida turli hududlarda yaratilgan asarlardan, turli tillardagi asarlardan yig'gan. Va shu o'rinda aytish kerakki, Beruniyni shu saydanadagi bergan ma'lumotlariga qaraganda va dori nomlarini yozilishiga qaraganda, masalan o'sha Yunon tilini ham u bilgan bo'lishi kerak degan taxmin bor. Chunki u nihoyatda katta aniqlik bilan ularni Yunon tilidagi nomlarini beradi. Va shu bilan birga u Hindistonda bo'lgan, 13 yil Hindistonda ishlagan bo'lsa, umumiy hisobda. U yerda ham o'sha hindcha atamalarni ham yig'gan va ularni yaxshi bilgan, chunki 40 yoshida u Sanskrit tilini o'rgangan. Va hind tilidagi shu dorilarning nomlarini ham mana shu saydanada keltiradi. Saydana asarida 880 ta o'simlik berilgan bo'lsa, shundan 200 ta turi O'zbekistonning hududida o'sadigan o'simliklardir. Ularning ichida saydanada nihoyatda mashhur bo'lgan va hozirgi kunda ham amaliyotda qo'llanilayotgan dorivor o'simliklarni uchratishimiz mumkin. Masalan, aytaylik, bu o'sha xardal, garchitsa yoki bo'lmasam zirk va ambarboris deb keladi. Undan keyin namatak, rayhon turlari bor, bir nechta rayhon turlari keladi. Zanjabil va shunga o'xshagan bir qancha hozirgi kunda ham keng iste'molda bo'lgan o'simliklar. Undan tashqari endi o'sha sabzavotlar haqida ham ma'lumotlar bor. O'sha o'zimiz yaxshi bilgan sholg'om yoki piyoz turlari, sabzi va shunga o'xshaganlar haqida ham ma'lumotlar keladi. Abu Rayhon Beruniy har bir dorivor o'simlikning arab, fors, rum, turk, hind va xorazm tillarida nomlanishini aniq bayon qiladi. Bu bilan Beruniy dorivor o'simliklarining lug'atini meros qilib qoldirgan. Saydananing tuzilishi, hajmi, mazmuni va unda bayon etilgan manbalarning davriy va hududiy ko'lami Beruniyni o'z davrining buyuk dorishnosi deb atashga asos bo'la oladi. Endi saydanada o'sha boy aytib o'tganimdek 1116 ta paragraf bo'lsa, shundan 880 tasi o'simliklarga bag'ishlangan. U o'simliklarni etilik qaysidir maqolada ildiz haqida gap ketadi. Qaysidir maqolada guli, qaysidir maqolada mevasi, qaysidirda butunlay o'sha o'simlikni boshidan oxirigacha hamma qismlari haqida so'z boradi. Beruniy saydanada dorilar haqida ma'lumot berganida ba'zi bir endi ko'pgina boy aytganimda 250 ta manbadan bu kitobida foydalangan. Ya'ni ba'zi mualliflarning nomini keltiradi, ba'zida asarlarning nomini keltiradi va shularning ichida 30 ta hali biz tomonimizdan
muallifleri identifikatsiya qilinmagan, ya'ni aniqlanmagan muallifların asarlaridan ham iqtiboslar bor. Ya'ni mana shu olimlar haqidagi ma'lumotni faqat saydanadangina topish mumkin. Aytaylik, ana o'sha keltirilgan ma'lumotlarni u boya aytganimdek tajribada sinagan holdagina keltirgan. Sinamagan, masalan, ishonish qiyin bo'lgan narsalarga u tanqidiy munosabat bildirgan. Xususan, o'sha olmosga bag'ishlangan maqolasida u aytadi, olmosni zahar deb aytishadi, lekin bu haqiqatga to'g'ri kelmaydi. Olmos zahar emas deb yozadi. Endi madanlar haqida gapiradigan bo'lsak, u Beruniy kimyodan ham xabardor bo'lgan. Ya'ni kimyoviy amallar bilan ham shug'ullangan. Masalan, simob va oltin gugurtdan o'sha kinavar olish yo'lini va uni qizdirish natijasida parchalanganda yana simob va oltin gugurtga ajralishlarini ham bilgan. Undan tashqari o'sha qo'rg'oshindan oksidlanishi natijasida qizil oksid modda hosil bo'lishini ham yaxshi bilgan. Va uni o'sha yanada qizdirish natijasida va unga etilik o'sha sirka moddasini qo'shganda uni atstati hosil bo'lishini ham bilgan va buni tajriba yo'li bilan ham o'zi amalda sinagan va shu haqida ma'lumotlar beradi. Undan tashqari mana zoklarga bag'ishlangan katta maqolasi bor. Zoklar bu hozirgi kimyo tilida aytganda kuparoslar. Mana shu kuparoslarning xillarini oqdan tortib oq, ko'k, etilik yashil, qizil kuparoslar haqida ma'lumotlar beradi. Bu kuparoslar esa asosan o'sha hozirgi kimyo nuqtai nazaridan qaraganda mis, temir moddalarini sulfatlari, ularni gidroksidlaridir. Mana shular haqida ham to'liq ma'lumotni beradi. Saydananing dastlabki tarjimasi Beruniy vafotidan 2-3 asr o'tib paydo bo'lgan. Abu Bakr ibn Ali ibn Usmon al-Qosoni ismli tabib Dehlining hukmdori Shamsuddin El-Tutmush uchun o'ziga ko'rsatilgan iltifotlar evaziga kitob yozib berishni niyat qiladi va shu maqsadda Beruniyning Saydana asarini arab tilidan fors tiliga tarjima qilib, hukmdor Shamsuddinga tortiq qiladi. Saydana asari yetarli o'rganilgan emas. Uning yagona asl nusxasi 1927-yilda Turkiyaning Bursa shahrida topilgan va o'sha yerdagi kutubxonada saqlanadi. Fors tiliga tarjima qilingan nusxasi esa 1899-yilda Hindistonda topilgan bo'lib, hozirda Britaniya muzeyida saqlanadi. Bu asar bizga qaysi holatda yetib kelgan? Bizi kunimizgacha. Shu haqida gapiradigan bo'lsak, afsuski, Saydana 13. asrda ko'chirilgan yagona qo'lyozmada bizgacha yetib kelgan. Bu qo'lyozma hozirda Turkiyaning Kurshunlu kutubxonasida saqlanadi. U hajmi 133 varaqdan iborat. Shuni aytish kerakki, bu qo'lyozmani to'liq nusxa deb aytish qiyin, chunki unda 5ta lakuna, ya'ni suqut bor. Mana shu suqutning umumiy hajmi 30 varaqni tashkil qiladi. Bu 30 varaqning ichida 198 ta paragraf yo'q. Ya'ni bunda zolim bilan ro harflariga mansub bo'lgan dorilar kirmay qolgan. Endi shuni aytishim kerakki, bu qo'lyozmani G'adanfar ismli bir kotib ko'chirgan. Ko'chirganda shunisi achinarliki, u nihoyatda nuqsonli bo'lgan nusxadan ko'chirgan va mana shu G'adanfar ko'chirgan nusxadagi xatoliklarni oldingi nusxalardagi xatoliklar shundoqali kalka bo'lib o'tgan deb aytishimiz mumkin. Ya'ni bu o'sha ko'chiruvchilarni mana shu tillarni, ya'ni bitta ko'p tilli lug'at bo'lgan deb qaraydigan bo'lsak, mana shu so'zlarni, boshqa tillardagi so'zlarni bilmasligi va ularni arab alifbosida berilishini qiyinchiligi tufayli mana shunday xatoliklar o'tib ketgan. Endi Saydanani o'rganilishiga keladigan bo'lsak, gap shundaki, bu anchagacha bu noma'lum bo'lgan arabcha matnini anchagacha
ko'pchilik o'sha tabiblar ham, aytaylik tadqiqotchilar ham buni bilishmagan. 13-asrda Abu Bakr Kosoniy ismli bir tabib mana shu saydanani fors tiliga tarjima qiladi. Fors tiliga tarjima qilib, uni Dehlining hukmdori Shamsiddin el-Tutmushga tuhfa sifatida topshiradi. Mana shu forscha tarjimani qilganda Kosoniy mana shu Beruniyning asarini ahamiyatini bilib, uni qanchalik foydaliligini bilgan holda aynan shu hukmdorga tortiq qilinadigan u hukmdor bu Kosoniyga juda ko'p yaxshiliklar qilgan bo'ladi, unga himmat ko'rsatgan bo'ladi. Shuning uchun mana shu kitobni unga bir minnatdorchilik ramzi sifatida topshirmoqchi bo'ladi va aynan shu Beruniyning Saydana asarini tarjima uchun tanlaydi. Ya'ni shu kitobni ahamiyati, uni ham amaliy ham ilmiy ahamiyatini bilgan holda mana shu ishni qiladi. Endi forscha tarjima haqida gapiradigan bo'lsak, buni nihoyatda ahamiyati katta bo'ldi. Shuni aytish kerakki, forscha tarjima arabcha nusxani 5ta suquti lakunasi mana shu forscha tarjima joyida bor, tarjimada bor. Garchi bu o'zi to'liq tarjima bo'lmasa ham, aytaylik o'sha muqaddima qismini Kosoniy o'zgartirib yuborgan, Beruniyning muqaddimasidan farq qiladi. Bu yerga u o'zini qandaydir qo'shimchalarini qo'shgan, keyin o'zi foydalangan manbalardan ma'lumotlar qo'shgan. Shu bilan mana shu tahrir natijasida bu asar o'zini qimmatini yo'qotdi deb ayta olmaymiz. Masalan, o'sha arabcha matnga 1116 ta paragraf dori kiritilgan bo'lsa, forschada bu azgina qisqaroq, ya'ni bu yerda 840 ta dori haqida gap ketadi, lekin Kosoniy o'zi tabib bo'lgani uchun bu kitobning ahamiyatini oshirish maqsadida shu kiritilgan 840 ta dorining yarmiga ularni tibbiy xosiyatlarini qo'shadi. Mana shu tibbiy xosiyatlarini u 10-asrda mashhur bo'lgan Abu Zayd Ar-Rajoniy ismli bir tabibni asaridan olib kiritadi. Va har bitta o'sha xosiyatini kiritgan joyiga Ar-Rajoniy go'yat, ya'ni Ar-Rajoniy aytadi degan kirish ibora bilan boshlab, mana shu dorini uni aytaylik mizoji issiq, sovuq, quruq, ho'l, mana shularni darajasi haqida, undan keyin qaysi kasalliklarda uni ishlatilishi va nima shular haqidagi ma'lumotlarni beradi. Ya'ni mana shuni natijasida Saydanani forscha tarjimasi tabiblar qo'llanishi uchun bir qulay bir kitobga aylanadi. Haqiqatan ham keyin mana shu forscha tarjimadan keyingi davrdagi ayrim tabiblar o'zlarini asarlarini yozishdi. Hindistonlik Azamxon ismli bir tabib o'zini Muhiti Azam nomli kitobida mana shu Beruniy Saydanasini forscha tarjimasidan foydalangan. Undan tashqari yana Mahzanul Adviya nomli bir fors tilidagi lug'at bor. Bu nihoyatda muhim lug'at, chunki o'sha terminologiyani aniqlashda, dorilarning nomini aniqlashda, masalan, shu fan tarixchilari uchun nihoyatda bir qo'l keladigan fors tilidagi o'sha 18-asrda yaratilgan bir lug'at. Mana shuni muallifi ham Saydanani forscha tarjimasidan unumli foydalangan. Endi forscha tarjima arabcha nusxanidan farqli o'laroq bizgacha 7ta qo'lyozmada yetib kelgan. Bu qo'lyozmalar Eronda, Turkiyada, Pokistonda va Angliyada saqlanadi. Mana shularni hammasini yig'ib Eronlik ikki olim Satude va Iroj ismli olimlar buni qo'lyozmani nusxalarini hammasini yig'ib buni o'rganib, tanqidiy buni asosida tanqidiy matnini yaratishadi va buni Eronda nashr qilishadi.
Mana shu Eronda nashr qilingan nashrni lekin bitta kamchiligi unda dorilarning tibbiy xossalari kiritilmagan. Ya'ni shunisi qiziqki, mana bizgacha yetib kelgan o'sha forscha tarjimani 7 ta nusxasi bo'lsa, shulardan eng qadimiy nusxa 13-chi yo 14-chi asrga mansub. Unda dorilarni ishlatilishi asosan ikkinchi qism bo'lib kiritilgan. Saydanani o'sha Beruniy yozgan asosiy matnini forscha tarjimasidan keyin ikkinchi qism bo'lib dorilarni tibbiy xossalari berilgan. Va lekin bu chala qolgan nusxa, ya'ni nun harfida, ya'ni nura ohak maqolasida tugiydi, oxirigacha yetmagan, yoy harfiga bormagan. Shunday bo'lsa-da, bu yerda ko'pgina dorilarni ishlatilishini topishimiz mumkin. Lekin bu Manisa nusxasidan, ya'ni Turkiyadagi qadimiy Manisa nusxasidan boshqa nusxalarda aytaylik 16-chi asr nusxasi bor, Angliyada saqlanadigan aytaylik o'sha 17-chi, 18-chi asrdagi nusxalar bor. Mana bularda esa o'sha har bitta dorini tibbiy xosiyati o'sha doriga tegishli paragrafni tegida keladi. Ya'ni o'sha Beruniy bergan ma'lumotlardan keyin xosiyat degan bir so'z bilan u Arrajoniyni bergan ma'lumotlarini kosani kiritib yuborgan. Ya'ni shunaqa nusxalar ham bor. Endi o'sha tanqidiy matnni nashr qilgan eronlik olimlarning taxmini bo'yicha Beruniy Saydanani yozganda haqiqatan dorilarni tibbiy xossalarini ham qo'shgan, ya'ni uni alohida qism qilib qo'shgan kitobiga degan bir o'zlarini taxminlarini berishadi. Lekin gap shundaki, men bu fikrga qo'shilmayman, chunki Beruniy tabobat bilan o'zi shug'ullanmagan. Bu haqida o'sha Saydanani kirish qismida ham u shunday deydi. Men deydi, bu yerda dorilarni o'sha turli tillarda nomlanishi, ularning turlari, yaxshi yomon xillari, badallari haqida ma'lumot berdim. Lekin ularning tibbiy xosiyatlari haqida to'xtalmadim, chunki bu narsa biz uchun og'ir va bu yerda uning hojati yo'q deydi. Bu degani, demak, u tibbiy xossalarni kiritmagan. Lekin Beruniyni bitta ilmiy uslubi bor. Bu uni hamma fan sohalaridagi asarlarda ham bu narsa ko'rinadi. U o'zi tajribada sinamagan narsa haqida yozmaydi. Ya'ni u aytaylik o'sha astronomiya bo'ladimi? Yo aytaylik geografiya bo'ladimi, o'sha bo'yicha ma'lumotlar yoki aytaylik mana shu dorilar bo'yicha ham ma'lumotlarni u o'zi o'sha dorilarni qo'li bilan ushlab, ko'rib, o'zi o'rganib, o'shandan o'shalarningina ma'lumotini yozgan. O'zi tabobat bilan shug'ullanmagan bo'lgani uchun, tibbiy xossalarni amalda o'zi tekshirmagan bo'lgani uchun u tibbiy xossalar haqidagi ma'lumotni Saydanaga kiritmagan degan biz shunday fikrdamiz. Saydanani rus tiliga 1973 yilda olim Ubaydulla Karimov o'girgan. Bugungi kunda esa Suroyo Karimova tomonidan o'zbek tiliga tarjima qilinmoqda. Beruniyni 1973 yilda milodiy hisob bilan 1000 yilligi bo'lgan va bu xalqaro miqyosda va shu jumladan O'zbekistonda ham keng nishonlangan. Va shu munosabat bilan Beruniyning bir nechta fundamental asarlari o'zbek va rus tillariga tarjima qilingan. Va mana shu tarjima qilingan asarlarning orasida uni Saydana kitob as-Saydana fittibi ham bor edi. U ruscha tanlangan asarlar Izbranniye prezvideniyani 4-chi tomi bo'lib kirgan. Bu tarjimani marhum akademik filologiya fanlari doktori Ubaydulla Isroilovich Karimov amalga oshirganlar. Endi bu ruscha tarjimani ahamiyati ilm uchun nihoyatda katta, chunki men boya tilga olgan o'sha eronlik tadqiqotchilar, undan tashqari o'sha Beruniyni Saydanasini o'rgangan g'arbdagi olimlar ham mana shu ruscha tarjimani yaxshi chiqqani, ya'ni unda o'sha ularni tadqiqoti uchun bu nihoyatda foydali nashr bo'lganligini e'tirof etib ketadilar. Bu ruscha tarjimaning e'tirofi sifatida yana bir narsani aytishim kerak. 2005 yilda Eronda
Xuddi mana shu Karimov tarjimasini fors tiliga to'liq bo'lgan tarjimasi Boqir Muzaffarzoda degan bir olim tomonidan fors tiliga tarjima qilib nashr qilindi. Bu nashr ham mana shu O'zbekistonda qilingan ishning bir e'tirofi deb aytish mumkin. Endi mana shu ruscha tarjimada juda ko'p o'sha har bitta paragrafi tagida ko'pgina izohlar keltirilgan. Bu izohlar etelik o'sha dorishunoslik masalasi, geografiya yoki o'sha shaxslarning identifikatsiyasi va boshqa kerakli bo'lgan, ya'ni o'sha izoh talab bo'lgan terminologiyani sharhlarini o'z ichiga oladi. Bu izohlarning umumiy soni 7500 tani tashkil qiladi. Undan tashqari shu ruscha tarjimani oxirida yana 10 ta ko'rsatkichlar bor. Bular etilik o'sha adabiyotlar ko'rsatkichi, o'sha ro'yxati, dorilarni lotincha, arabcha, yunoncha, keyin o'zbek, ruscha nomlarini ko'rsatkichi, geografik nomlar, etnik nomlar va shaxs nomlari, shuningdek Beruniy asarida zikr etgan asarlarning nomlarini ko'rsatkichidan iborat. Aytish joizki, Abu Rayhon Beruniy asarlari, xususan Saydananing ilmiy qimmati hozirda ham o'z kuchini yo'qotmagan. Bu ilmiy meroslarni o'rganish tafakkurimizni yanada boyitish imkonini beradi.